Assalomu alaykum. Abdul aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi ko'rasizmi, aka? Rahmat, xudoga shukur. Charchamayapsizmi? Rahmat. Aziz do'stlar, mana hozir biza Yakkasaroy tumanidagi Havalni showroomiga kelganmiz. Sardor akam o'zlari marketologlar. Xo'p, biza hozirda ish faoliyatini bir yildan beri yuritamiz. Xo'p, bizani ochilishimizga katta yordam berganlar, что Mardon akalar, ismi nima ichida ekan uni? Buni grilyator. Да, grilyator. U dizaynlarni ham zo'r qilib bergan и katta katta здания lar uchun juda foydali va kam xarajatli. Keling, Sardor aka, bir qarang, nima uchun siz oq grilyatorni tanlagansizlar? Xo'p, bu aka, qanaqa desam, богатый вид berib turadi. Bu katta katta здания larga juda manfaatli narsa ekan, ya'ni kam xarajat, zo'r dizayn, богатый dizayn berib turadi. O'shani hisobiga biz shuni tanlaganmiz и tanlaganimizdan afsuslanmaymiz. Yana ham, xudo xohlasa, kelgusida salon ochsak, nasib bo'lsa, sizlar bilan ishlaymiz. Rahmat kattakon. O'zi mana oq grilyatorni tanladinglar. Bularni свет larini ham, manimcha, Gipsal Group korxonasini o'zi o'rnatib ketdi. Qarang, o'zingiz bir baho bering. Agar mijoz kirib kelganda birinchi o'rinda nimaga ko'z tashlaydi? Xo'p, mijoz kirib kelganga, aka, birinchi bo'lib dizaynga. Xo'p, Interyerga. Уже да, interyerga и ko'rib turganlaringizdek, mashinalarga богатый вид berib turibdi. Ya'ni mashinalar yaltirlab, o'zi ko'zga tashlanib turibdida, аккуратный joyligi bilan. O'shani hisobiga biz shuni tanlaganmiz, aka. Mashinalar ranglarini ham ochib turibdi bu. Agar темный bo'lib qolsa, mashinalar ranglari ham yopilib, и xonani ham Bo'g'ib qo'yadi. Да, bo'g'ib qo'yadi. Hozir bu xonani o'zini hisobidan ko'ra ancha katta ko'rsatib turibdi. Hashamdor ko'rinadi. Shunaqa, aka. Avtosalonni go'zal va hashamdor qilib ko'rsatadigan narsa bu nima? Albatta, bu osma shift bo'ladi. Hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Bu esa Haval Yakkasaroydagi showroomi. Gipsalite korxonasi bu yerga grilyatorlarni o'rnatib ketdi. Osma shiftlarni 2026-yildagi eng трендовый si bu grilyator hisoblanadi. Do'stlar, sizlarda ham do'kon, avtosalon, o'quv markaz, ofis, undan tashqari showroom bo'lsa, albatta qanday osma shift o'rnatishni bilmayapsizlar. Qayerdan olsam ancha yil xizmat qiladigan, po'latdan yasalgan bo'lsa, kamida 10-15 yil xizmat qilsin, 100 kvadrat metrni bir kunda bitirib, dahmazasiz o'rnatib ketsin desanglar, hoziroq Gipsalat Group korxonasiga murojaat eting. Gipsalat Group korxonasi sifat, xizmat va ishonchni birlashtiradi. Hoziroq shaxsiy xabar jo'nating, maslahatlashib olamiz.